bir joyga safarga borishga to'g'ri kelib qoldi. Safarda deydi 15-20 km safarda yurdik. Shunda mashinada minib ketayotgan shopir sigara chekarkanda tashattur yana orqasidan chekaverar ekan. To'xtovsa chekaverar ekan, tashattur yana chekaverar ekan. Oxiri lekin o'sha manzilga yetib borayotgan vaqtida hali yigit aytib o'tirganlardan uzr endi men shu narsalarga odatlanib qolganman. Mendan avvalo kechiringlar men xatoyimni. Aslida men o'zim mutlaqo bu narsani chekmas edim, lekin chekishligimga bitta sabab bo'lgan. Nima bo'lgan desa, bir vaqtda bir bemor bo'lib, behush bo'lib qoldim. Qon quyish kerak bo'lib qoldi. Men endi behush yotibman. O'sha doktorlardan kim o'rtoqlaringizga bir o'sha qon beradi deb so'rab qoldi. Shunda o'rtoqlardan bittasi meni qonimga to'g'ri kelar ekan, haliga qonimni quyishibdi. Men endi hushimda yo'qman. Hushimga kelgan zahoti birinchi og'zimdan chiqqan gap meni menga sigaret beringlar dedi. Birinchi og'zi kelgan gap menga sigaret beringlar dedi. Sigaret berib tutatishibdi. Hasan oldin chekmasding-ku. Nimaga buni qilyapsan desa, yo'q, men tabiatim shuni xohlayapti dedi. Keyin bilsa, haligi qon bergan yigit kashandagan to'xtovsiz sigaret chekar ekan, qoni bunga o'tishligi bilan tabiatdan bunga ham o'sha sigaret chekish xususiyati bu organizmga singigandan keyin shu taraf qopdi. Shundan boshlab dedi, chekmasam tura olmaydigan holatga borib qolganman deb hali odam shuni gapiraverdi. Ana ko'raylik-da, muhtaram azizlar, bu narsa naqadar o'zimizga bilinmasa-da, noxushligida uni endi kiyimlarga ham o'rnab ketadi. Nos chekadimi, sigara chekadimi, o'sha narsalarni inson bartaraf qilish kerak o'zidagi. Demak, bandalar ham yaxshi ko'rmaydigan, farishtalar ham yaxshi ko'rmaydigan ish ekan, qo'y shu ishni qilmay qo'yaveray deb, butkul o'sha narsani tashlashlikda harakatini qilish kerak. Bitta odam